ijodiy yondashishga ko'proq yo'naltiradilar. Nimaiki qiladigan bo'lsak, har bittasini bamaslahat qilamiz. Birinchi ilmiy ish boshlaganimizda maqola yozishni o'rgatgandilar. O'shandan boshlab hozirgi kungacha birgalikda ancha maqolalar, o'quv qo'llanmalar, elektron darsliklar birga yaratdik. Ustozimni juda minnatdorman. Minnatdorligim sababli shundaki, hech qachon xatomiz ustida qo'ymaydilar. Hech qachon qo'ymaydi, xatoni tushuntiradilar-da va xatoni o'z joyida bartaraf etish choralarini ko'rsatishni o'rgatganlar. Buning uchun bir umr minnatdorman. Shunaqangi men nima deydi, taqdir shunaqa ustoz nasib qilganidan taqdirdan minnatdorman. Sababi shularga harakat qilib, shulardek inson bo'lish biz uchun katta baxt. Otang ulug' ustoz deydi, otangdek ulug' deydi. Bu fikrga juda ham mos tushadigan ustozlarimizdan shunaqangi holatga keldikki, hozirgi kunda o'zimiz ham ozmi ko'pmi ustoz bo'ldik. Shu ustozlardek bo'lib yurish bizga ham nasib qilsin deb. Endi fakultetimizda bugungi shu ilmiy salohiyatni shakllantirishda ham Ravil gimnaziyasi juda katta xizmatlari bor. Mana bugun o'sha kasb ta'lim fakultetida olib borilayotgan ilmiy ishda asosan Ravil akamning shogirdlari o'sha yerda xizmat qilishyapti. Isyanov Ravil Gennadyevich, mamlakatimiz ta'lim tizim rivojiga oid 5 ta monografiya, 2 ta o'quv qo'llanma, 14 ta intellektual mulk agentligining guvohnomasi, 51 ta o'quv uslubiy qo'llanma, 150 dan ortiq ilmiy maqolalar va 20 dan ortiq fan o'quv dasturlari muallifidir. Jumladan, uning oliy ta'lim muassasalari kasbiy ta'lim yo'nalishlari talabalari uchun gidravlika va gidravlik mashinalar, o'rta maxsus kasb-hunar ta'lim muassasalari o'quvchilari uchun yaratgan gidravlika va gidravlika jihozlari nomli o'quv qo'llanmalaridan ta'lim jarayonida samarali foydalanilmoqda. У него есть существенный вклад в науку международную. Он также является участником нескольких международных грантов. В частности, вот буквально на днях прошла конференция с участием Лондонского университета Метрополитен, где были рассмотрены такие глобальные вопросы, как менеджмент руководящих органов, руководящих работников. Также в мае месяце у нас уже состоится вторая по счету конференция, которая пройдет в Латвийской республике, в городе Резекне, высшая школа Резекне, тоже посвящена, значит, менеджменту образования. На сегодняшний день это является один из ключевых вопросов в области образования. Өз сахангызда жүді көп үйтіқларге ерішдіңіз. Бұ үйтіқларге ерішіңіздің замері де бейвасеті ұстазларыңіздің қам қызматлары кепті. Ұстазларыңыз қақыда кәпір бұдың? Ньютондан сұрашкен еген. Құрматлы Ньютон, сіз қандай қылып, әлікі үшті қанунны кәшіп қылдыңіз дегенде, Ньютон бір ажайып жауап қайтарыпты ке, мен өзі әсілі кішкен адаммын. Лекен мен бұйық инсанларыны елкәсті отырудым, ұстазларымны елкәсті отырудым. Шын үшін мен оларға нисбеттен біраз ұзағырақ масфаны көрі алдым, деп жүді бір али жанап жауап қайтарған екен. Біз университетімізді қам жүді бір әжайып-әжайып инсанлар яшап, фаалият көрсетіп, біздерге сабақ берішкен, Әлікі білім берішкен, қайат муаммаларының қам ечіміні қанды қылып ечі керәкілік торысыда қам білімлер беріп өтіп кетішкен. Мен өзімді қайат дауымда, мәне университетті оқи үргенімді әжайып инсанлар, әлікі факультетімізі кафедра мұдыры болып ішілеген Мәулана Катайыр Хаджаев, әжайып инсан, жүді бір студентларыны түшінәдіген бір әжайып инсан, әр дайым студентларға талабаларға ярдам қылып, өлерге қайат сабақларын беріп келген инсан.
металлар технологиясы деген фандан дарска кирер эдилер ул киши. Мен жуда катта хурмат билан Саат Хайдарович Ергашевны, он менге гидравлика хамда истилык техникасынан дарс бергендер. Мен хазыр Саат ака берген, Саат акадан өргөнгөн ул киши берген билимдер боюнча мана мен хам өзүм шу боюнча факультетте дарс берипман. Гидравлика, гидравлик машиналар хамда истилык техникасы фанынан. Ажайып устазлардан биттасы Ханжанов дамла. Ул киши бизге дарс бергенлер станоклар кесиш назариясы боюнча. Мен жуда катта хурмат билан Усманали Нишаналиевны фамилиясын айтышым керек. Ул киши дарс бериш методикасы боюнча, алеге машгулатлар алып барыш методикасы боюнча жуда көп катта ишлер кылып, биздерге жуда алеге шу даражага жетишимизде жуда катта мехнат кылганлар. Педагогика фанлар доктору, профессор. Мен жуда катта хурмат көзү билан мына өзүбүз менен азыр бирге иштеп жүргөн Багжан ага студенттик пайтымызда ул киши бизде замдекан болуп иштердилер. Ва шу билан бир катарда бизге дарс берердилер ул киши. Азыр биргеликте дарс берип, биргеликте битта кафедрада иштеп келиапмыз. Жуда катта хурмат билан Шарипов Шухрат аганы бизге электротехника, радиотехникадан дарс бергенлер. Ажайып инсан, ажайып инсан. Бу окутуучулар ажайыплыгы шундаки, улар бизге факатгина дарс бериш эмас, дарс бериш менен бир катарда улар бизге хаятка хам башлап барганлар да. Хаятты тогру бол инсан болушумуз, хаятты тогру кабыл кыла алышымыз тогрусунда хам биздерге сабак берип келгенлер. Шунун үчүн şu okutucularımızı ben her daim ular esle bir aman, her daim ular bilen bana pensiye çıkıp gitken ortaklarımız var. Marat aka hazır pensiye yürüptüler. Bizlerge hani ki kolda işleş, hani aralaş, egavlaş, şunga okşaş narsaları öğretkenler. Bana şu ustazlarımız ötüp gitkenlerin cayları cennette olsun, ruhları şad bolsun. Bana qolganlar umr uzoq bo'lib juda ko'p yillar ishlab yurishsin. Men hozir ham shu o'qituvchilarim ko'rib qolsam, shu o'qituvchilarimdan har doim saboq olishga, hozir ham shulardan ko'p narsani o'rganishga harakat qilaman. Chunki ular juda katta boy tajribaga ega insonlar. Ular hayotlari ham xuddi shunaqa, oilasi, bolalari ularga havas qilib, biz ham ularga o'xshab yursak deb har doim eslab nima qilardik, havas qilib yurardik. Mana hozir shular bilan bir qatorda ishlayapmiz, lekin baribir har doim qo'limiz ko'ksimizda bo'lib, ularga hurmatini joyi qo'yamiz, shulardan o'rganishga. Hozir ham aka bu yoqni tushunmadim, bir narsani aytib bering, darsni qanday qilib o'tyapsiz? Mana bu temani o'tayotganda nima qilaylik deb hozir ham shulardan o'rganib turamiz. Ular eng qizig'i hozir ham xuddi bizga yosh bolaga o'rgatganday qilib, bizlarga hozir ham shular o'rgatyapti. Voy, sen mana bunday qilib o't, mana bunday qil, bunday qilgin deb o'rgatib kelyapti. Shuning uchun men mana shu universitetimizda, mana shu bizning fakultetimizda dars berayotgan yoshi ulug' o'rtoqlardan benihoya xursandman. Lekin shu bilan bir qatorda hozir fakultetimizda yoshlar ham juda ko'p. Ularni ular misol uchun mana kompyuter texnikasidan, xorijiy tillardan, boshqa-boshqa narsalardan bizga nisbatan ancha oldinga ham o'tib ketgan. Ustoz deganda men faqat yosh ulug'larni emas, mana shu yoshlarga ham ustoz degim keladi. Chunki ular kompyuterda agar mobada biror narsani qila olmasak, borib ularga murojaat qilamizda, ular darhol yordam qilishadi. Biron bir xorijiy tekstlarni hali perevod qilish kerak bo'lsa ham ulardan so'rab turamiz. Shuning uchun mana shu juda bir hali yoshlarimiz ko'p. Mana Dilmurod degan
özüm şagirdim bar. Acayip her daim şundan sorup duraman. Ağayınım sen bir korsatken bu kompüterde kanaka bulat deyip. Said Nemat degen ukamız bar. Ben aspirantlarından birincisi. Atacan hazır fakültette zamdekan bol bir şey yaptı. Fakültet dekanı ham bol bir şeyler bu yigit. Ondan kop narsa, ulardan ham kop narsa organaman da. Şunun için ben özümde oktucu sıfatı cüda bahtiyar iskılaman ki halaki meni ukalarım şu men özüm ders bergen yigitlerden men hazır şulardan organ yapman kop narsana. Şunun için ham men için bu katta bir baht deb o'ylayman. Endi mana mustaqillik erişildi, mustaqillikdan keyin şu üniversitemiz Qoshida akademik litsey tashkil qilindi. Şu akademik litseyde ham o'sha o'z faoliyatlarini davom ettirdilar. Şu o'sha obargan paytlarda biz ham shu domlamdan ham fikr bo'lib yonlarda turganmiz. Shunda shu o'rta maxsus bo'yicha qilinadigan me'yoriy hujjatlarni juda ko'p hujjatlarni tayyorlashda Ravil Gennadiyevich shu xizmat qilganlar. Stipendiya Beruniy nomidagi davlat stipendiyasini sohib bo'lganmiz. Keyin ularda imtiyozli ravishda magistraturaga kirdik. Magistraturada ham o'zlari ustozlik qildilar va aspiranturagacha bo'lgan yo'lda hammasini bosib o'tdi. Hozirgi kunda rahbarimiz birgalikda doktorlik dissertatsiyasini himoya qilish arafasida turibmiz. Men o'ylaymanki, Ravil Gennadiyevichning lug'atida yo'q degan so'z bo'lmasa kerak deb o'ylayman. Har qanday inson biror narsa bilan murojaat qiladigan bo'lsa, faqat yaxshilik, faqat xub, faqat bajarish nuqtai nazaridan qaragan, ijobiy qaragan, shuning uchun men boyagi so'zni bekorga aytmayapman, yo'q degan so'z lug'atida bo'lmasa kerak. Faqat hamisha yaxshi bo'ladi, yordam berish nuqtai nazaridan insonlarga qaragan, shu qatori menga ham. Shuning uchun bu insonni faqat men emas, hozir minglab dedim, butun o'sha universitetimizni, fakultetimizni tugatib ketgan talabalar ustoz deb qarashsa bejiz emas. Oliy attestatsiya komissiyasi tasarrufidagi pedagog ilmiy metodik jurnalining tahririyat a'zosi sifatida ilmiy maqolalarni tahrirlashdi hamda respublika xalqaro ilmiy amaliy konferensiyalarini tashkillashtirish, o'tkazishda tahrir hay'ati a'zosi sifatida faoliyat ko'rsatib kelmoqda. Amaliy tadqiqotlar dasturlari loyihalarida ijrochi va rahbar sifatida faoliyat ko'rsatmoqda. Jumladan 2009-2011 yillarda uning rahbarligida davlat dasturlari doirasida oliy ta'lim muassasalari professor o'qituvchilarining kasbiy, pedagogik va ma'naviy ma'rifiy sohalari bo'yicha bosqichma-bosqich malaka oshirish texnologiyalarini ishlab chiqish mavzusidagi ilmiy amaliy tadqiqot loyihasi bajarilgan va loyiha natijalari amaliyotga tatbiq etilgan. Endi umuman hozir hayotdagi ilmdagini aytdik. Dars berish jarayoni ham shunaqa qiziqarli bo'lardi. Biz ikkita guruhda 56 talaba bo'ladigan bo'lsak, darsini birorta talaba ham qoldirmasdi. Darsiga deyarli 5-10 minut oldin kelib o'tirardi. Dars tugagandan keyin ham Ravil Gennadiyevichning o'sha o'tgan mavzulari bo'yicha fikr, mulohaza, tortishuvlar bo'lardi. Darsdan keyin o'sha dekanatga borib, Ravil Gennadiyevichdan o'sha mavzuni chuqurroq o'rganish bo'yicha ham juda ko'plab maslahatlar olardi o'sha guruhdoshlarimiz bilan. Juda ko'p xalqaro shu konferensiyalarda ham o'zlarini ishtiroklari bilan qatnashib juda bir yuqori saviyada bir ilmiy salohiyatga ega bo'lib yuribdilar. Endi domlarni undan tashqari juda ko'p ilmiy maqolalari, ilmiy uslubiy qo'llanmalar, darsliklar yaratishda ham juda bir katta mehnatlari singan. O'zining ilmiy va ilmiy pedagogik faoliyatini muntazam rivojlantirish, malakasini oshirish hamda xorijiy davlatlar tajribalarini o'rganish borasida Tempus loyihalari doirasida Chexiya, Fransiya, Ispaniya davlatlari oliy ta'lim muassasalarida stajirovkada bo'ldi. Uning rahbarligida nomzodlik, magistrlik dissertatsiyalari va bitiruv malakaviy ishlari muvaffaqiyatli himoya qilinib, ta'lim jarayonlarini samaradorligini oshirishga doir tavsiyalar berilgan. Ustoz, siz bir necha yillardan buyon Nizomiy nomidagi Toshkent davlat pedagogika universitetida talabalarga saboq berib kelmoqdasiz. Ayting-chi, bu oliygoh sizning hayotingizda qanday o'rin tutadi va u sizga nimalar berdi? Nizomiy nomidagi Toshkent davlat pedagogika institutida
1998-yilda Nizomiy nomidagi Toshkent davlat pedagogik universitetiga aylantirildi. Universitetga aylangandan keyin o'quv rejalar, dasturlar, moddiy texnika baza, salohiyat ancha yuqorilashib ketdi. Men Nizomiy nomli Toshkent davlat pedagogik universiteti fizika fakultetini tugatdim. Shu yerda aspiranturani tugatdim. Shu yerda fan nomzodi bo'ldim. Shu universitetda dotsentlik unvonini oldim. Hayotimda shu universitetda